Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan muhandislik tizimlari va tarmoqlarida muqobil energiya manbalaridan foydalanishning ahvoli, holati, hozirgi holati, kelajakdagi natijalarimiz va hozirgi tizimning afzallik va kamchiliklari nimalardan iborat ekanligini sizlar bilan suhbatlashmoqchimiz. Mana issiqlik tarmoqlarida isitish tizimida keyingi paytlarda jiddiy muammolar to'planib, hozirgi kunda o'z yechimini kutmoqda. Ular orasida issiqlikning keskin foydalanish, issiqlikdan keskin foydalanishning foydalanish koeffitsiyenti kamayib ketganligi ko'rishimiz mumkin. Chunki muqobil energiya yoki energiya manbalarida boshqa energiya manbalaridan foydalanishning samarasi hali ko'zga tashlanmagan paytda mavjud lokal issiqlik tarmoqlari va issiq suv ta'minoti tizimlariga bosqichma-bosqich o'tishga endi kirishgan paytlarimizda oldingi hozirgi davrda ishlatib turgan isitish tizimidagi, demak, yoqilg'ini ko'p sarflaydigan qozonxonalar, tabiiy gazni tejab sarflash uskunalarining qo'yilmaganligi, bino va inshootlarning energiya samaradorlik ko'rsatkichi juda pastligi, havoni shamollatish tizimlari va konditsiyalash tizimlarida zamonaviy energiyani sarflash qurilmalaridan foydalanish juda kam bo'lganligi, rostlash qurilmalarining, hozirgi zamonaviy qurilmalarning nihoyatda samarasiz foydalanish jarayonida, qolaversa aholi tomonidan issiqlik energiya manbalaridan foydalanishda iqtisod nuqtai nazaridan yondashmaganligi natijasida mana shu holatga kelib turibmiz. Binolarning hozirdagi binolarning barchasi isitish va issiq suv bilan ta'minlash tizimlarida respublikamizdagi qazib olinayotgan an'anaviy yoqilg'ilarning 25-30%ni sarflamoqda. Bu bilan birgalikda issiqlik tarmoqlari ko'p miqdorda issiqlikning yo'qolishini keltirib chiqarmoqda. Buning sabablaridan biri izolyatsiya qoplamalarining eskirishi, sifat nuqtai nazaridan vaqt o'tishi bilan o'zining foydalanish koeffitsiyentini kamaytirib yuborganligi, iste'molchilarda ko'p miqdordagi issiqlikning befoyda isrof bo'lishiga yo'l qo'yilayotganligi, misol uchun issiq suv ta'minoti tizimida boshqarish yo'liga yoki nazorat yo'liga kanalizatsiya tarmog'iga o'tib ketmoqda. Muqobil energiya manbalaridan, quyosh energiyasidan foydalanish darajasi nihoyatda pastligi, zamonaviy isitish tizimlari bilan xonadonlarga o'rnatilmaganligi, termostatik boshqaruv tizimlarining ham yo'qligi mana shu holatni keltirib chiqarmoqda. Bundan tashqari qozonxonalarimiz ochiq tizimda ishlashi natijasida ko'pgina muammolar keltirib chiqarmoqda. Misol uchun avariyalarni keltirib chiqarmoqda, ichki korroziyani keltirib chiqarmoqda. Misol tariqasida Toshkent va Navoiy shahridagi issiqlik ta'minoti tizimlarini bir tahlil qiladigan bo'lsak, bu shaharlarda 1,5 mingdan ortiq binolar issiqlik ta'minoti bilan ta'minlangan. Mana shu issiqlik ta'minoti tizimlaridan 1,5 milliondan ziyod demak aholi foydalanib kelmoqda. Bir kun issiqlikning foydalanishi nihoyatda ko'p bo'lgani bilan uning samarasi past bo'lib ketdi. Markazlashtirilgan issiqlik manbalarining soni ko'p bo'lishi, issiqlik tarmog'ining uzunligi, shu jumladan magistral quvurlarning uzunligi mana shu tarmoqlarda kamchiliklarni ro'y-rost ko'rinib qolishiga sabab bo'lmoqda. Bunda issiqlik tarmog'i holatining markazlashtirilgan nazorati imkoni yo'q. Avariya holatlari trassaning qayerda paydo bo'lganini aniqlash uchun ancha vaqt ketadi va bunda issiqlik energiyasi sarf bo'lmoqda.
issiq suv ta'minotida ehtiyojlar uchun manbada suv olish qozonxonaning o'zidan tayyorlangan issiqlik natijasida hosil bo'lmoqda. O'tish davrida, ayniqsa kuz-qish mavsumlaridan kirish yoki bahorgi mavsumga yoki yozgi mavsumga o'tishda issiqlikning 60-65 gradusdan oshgan haroratini boshqarish imkoniyati bo'lmay turibdi. Keyingi paytlarda issiqlik ta'minotini yopiq tizimga o'tish tavsiya etilmoqda. Buning afzalliklari issiqlik ta'minoti manbalaridagi jihozlarning xizmat muddatini oshirishga olib keladi. Issiqlik trassalari va quvurlarining xizmat muddatlarini ishonchliligini oshiradi. Haroratni boshqarish imkoniyatini ko'proq hosil qiladi. Mahalliy qozonxonalar, lokal qozonxonalarga o'tish unumli, foydali ekanligi ko'zga yaqqol tashlandi. Bunda ikki konturli isitish tizimlaridan foydalanish, yopiq tizimda issiq suv ta'minoti tizimi qozonxonadagi suvdan foydalanmaydi. Vaholanki, o'rtadagi boiler tizimidan issiq suv tizimiga alohida issiqlik beriladi. Ikkinchidan, mana shu issiqlik hozirda ishlanib turgan, tavsiya etiladigan issiqlik tarmog'ini ham issiqlik yo'qolishini kamaytirish yo'llari ham tavsiya etiladi. Ochiq issiqlik tarmog'idan demak yopiq issiqlik tarmog'iga o'tish, issiqlik tashuvchining behuda yo'qolishini kamaytirish, quvurlarning zamonaviy issiqlik qoplamalaridan foydalanish, misol uchun polipropilen, poliuretan hamda ko'piklangan kauchukdan yordamidan foydalanish, elevatorli ulash sxemasidan plastinkali issiqlik o'tkazish usullariga o'tkazish, mana shu hozirgi harakatda bo'lgan yopiq tizimga o'tiladigan tizimdagi energiyani iqtisod qilish va samarali foydalanish yo'llaridan biri hisoblanadi. Mazkur tizimning afzalliklari issiqlik manbaida harorat bo'yicha issiqlik iste'molini rostlash nisbiy osonligi va avariyalar holatini tezda bartaraf etish imkoniyatini keltirib chiqaradi. Mana siz ko'rib turgan slaydlarda zamonaviy isitish qurilmalari bilan xonadonlarga o'rnatish, issiqlik punktlarida, binolardagi issiqlik punktlarida avtomatik boshqaruv, haroratni, bosimni va sarfni o'lchaydigan avtomatik boshqaruv tizimlarini o'rnatish, zamonaviy garilkalar bilan moslangan o'rnatilgan qozonxonalardan foydalanish nihoyatda keyingi paytlarda samara berib kelmoqda. Shu bilan birgalikda bu o'tish davrida demak muqobil energiya manbalariga, ya'ni mana shu an'anaviy yoqilg'i manbalaridan ko'ra muqobil energiyalardan ham foydalanish imkoniyati borligini Vazirlar Mahkamasi qarorlari, Prezidentimizning farmonlarida aniq ko'rib tursak bo'ladi. Bunda biz O'zbekiston Respublikasida qayta tiklanuvchi energiya manbalarining yillik texnikaviy potensiallarini o'rganib chiqadigan bo'lsak, O'zbekistonda bunda juda katta imkoniyatlar borligi ko'zga tashlanib qolmoqda. Misol uchun O'zbekistonga demak 270 million tonna shartli yoqilg'i bir yil davomida ana shu quyosh energiyasi hisobiga kelib tushadi. Bunda faqatgina quyosh energiyasi, shamol energiyasidan, suv energiyasidan, biogazdan va boshqa manbalardan, aytaylik geotermal energiya manbalaridan ham foydalansak, mana shuncha nima bo'lar ekan. Faqatgina quyoshning o'zi 250-270 kun bulutsiz quyoshli kun bo'lishini hisobga oladigan bo'lsak, bir soatda 2850-3050 soat nur sochishini payqaymiz. Demak, biz O'zbekiston Respublikasida ishga tushirilgan fotoelektrik stansiyalarini misol keltirishimiz mumkin. 14-chi, 15-chi, 16-chi yillarda bir qator demak fotoelektrik stansiyalar ishga tushirildi. Mana yaqinda 2021-yilda Navoiy viloyatida 20 megavatga teng bo'lgan fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi. 23-24-yilda qurilib 24ta ishga tushirilgan Samarqand va Jizzax viloyatidagi 511 megavat energiya beradigan fotoelektr stansiyalarini misol keltirishimiz mumkin. Bundan tashqari aholi xonadonlariga ham gilo qurilmalar qo'yib, demak binolarda o'zida energiyani hosil qilish usullari bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori va Prezidentning farmoniga binoan bir necha imtiyozlar berilgan. Ko'p binolarda, ishlab chiqarish korxonalarida fotoelektrik elektrostansiyalar o'rnatilgan. Bundan tashqari geotermal energiyalardan foydalanish ham
demak afzalliklari aniq bo'lmoqda. Geotermal energiyalar asosan yer ostida 4-6 kilometr chuqurlikda 30-90 gradus haroratda chiqadigan issiqlikda, demak tog' oldi zonasidagi dam olish zonalarida va mana shunday ko'ngilchor zonalarda foydalanish imkoniyatini beradi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini foydalanish istiqboli mana sxemada ko'rinib turibdi. 16-yilda agar 87% demak umumiy energiya sarfini an'anaviy yoqilg'i bo'ladigan bo'lsa, 2025-yil 80% an'anaviy yoqilg'idan foydalanib, bunda muqobil energiyadan foydalanishni qariyb 20% ga yetkazish nazarda tutilgan. Shundan demak quyosh energiyasidan foydalanish 2,5% gacha o'sishi nazarda tutilgan. Binolarni arxitekturaviy loyihalash jarayonida ham quyoshning isitish tizimidan foydalanish, issiqligidan foydalanish nazarda tutilib, demak ma'lum bir arxitekturaviy qurilish normalari va me'yorlarida ko'zda tutilgan aktiv quyosh isitish tizimlaridan foydalansa bo'ladi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari va resurslarini tejash va ulardan foydalanish masalalari bo'yicha hurmatli prezidentimizning 2017-yildagi 30-12 qarori, 2017-yil 23-avgustdagi 32-38 qarorlarida zamonaviy energiya samarador va energiya tejaydigan texnologiyalarni yanada joriy etish chora-tadbirlari belgilab berilgan. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bilan muqobil energiya orqali ishlaydigan isitish tizimlarini joriy etish, qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini ishlab chiqarishni jadallashtirish to'g'risidagi qarorlari, mana shu o'rnatilgan muqobil energiya qurilmalarining energiya jihatdan samaradorligini oshirish, o'rnatilgan muqobil energiya qurilmalari binolarni isitish uchun talab etiladigan quvvatga ega bo'lgan binolarga imtiyozlar berish, aholi xonadonlarga o'rnatilgan muqobil energiya manbalaridan foydalanish va undan ortiqchasini aholiga va davlatga berish bo'yicha imtiyozlar ko'rsatildi. Bularning hammasini bajarish uchun demak shaharsozlik normalari va qoidalari ishlab chiqilgan, tasdiqlangan quyoshli issiqlik suv ta'minot tizimi, mana shu demak me'yorlarda fotoelektrik stansiyalarning qurilishi, noan'anaviy energiya manbalaridan foydalanishning talablari, me'yorlari ko'rsatilgan va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qaroriga binoan energiya samaradorligi va energiya tiklanadigan manbalarni rivojlantirish masalalari bo'yicha respublika komissiya hasab tuzilgan va ish boshlashgan. Yana muqobil energiya manbalaridan yana biri geotermal energetika sohasida bir demak masalalar ko'rib chiqilmoqda. Chunki O'zbekiston tog'li hududlari bor, cho'l hududlari bor. Bu yerda 5-6 kilometr chuqurlikda joylashgan demak suv manbalari ma'lum bir haroratga ega. Aytaylik, Qashqadaryo hududida 25-90 gradus haroratdagi suv mavjud yer ostida. Farg'ona viloyatida 30-70 gradusgacha yetadigan suv manbalari mavjud. Mana shulardan o'sha zonalarda joylashgan demak binolarni isitish, demak jamoat binolarini dam olish zonalarida foydalanish mumkinligi ko'rinib turibdi. Bundan foydalanish uchun demak ma'lum bir me'yorlar ishlab chiqilgan. Mana shu me'yorlar bo'yicha ishlar davom etmoqda. Barcha qilinadigan sa'y-harakatlarimizni demak mana shu Vazirlar Mahkamasining qarori va qurilish me'yorlari asosida quradigan bo'lsak, binolarimizdagi demak issiqlikni saqlash, uning energiya samaradorlik ko'rsatkichini oshirsak, issiqlik yo'qolishiga barchamiz birdek kirishsak, mana shu belgilangan yutuqlarga erishamiz va kelajakda an'anaviy energiya manbalarini kelajak avlodga qoldirib, hozirdagi muqobil energiya manbalaridan samarali foydalangan bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.